Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Agroservis do'konimizdan ko'pchilik jatka so'ragandan keyin, jatkalarimiz yetib keldi. Yonida vertikal pichog'i bor edi, vertikal pichog'i yo'q, 1.20, 1.5 metrli jatkalar hamda motoblokka ham, i zubr motobloklariga ham tushadigan jatkalarimiz keldi. Kimdagi mana shunaqa jatkalarni oqtarib yurgan bo'lsa, ekranda nomerlarni qo'llarga ketyapmiz. Bemalol telefon qilib, agroservis do'koniga kelib xarid qilishinglar mumkin. Xohlaganlar yig'ilgan, mana bunaqa tayyor qilib yig'ib beramiz. Xohlaganlarga mana pogubga holda ham xarid qilishinglar mumkin. Narxlari $500 bilan $700 orasida chiqadi. Xudo xolasa hozir yig'ilish jarayoni bugun abeddan keyin sizlarga to'liq video qilib motoblokka hamda zubr motoblokka ulab turib bir qator qo'ldan kelganicha ishlash jarayonigacha ko'rsatib o'tib ketamiz. Aytib o'tgandek, kimdan-kim mana shunaqa jatka o'qtarib yurgan bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qilib bog'lanib kelib bizning do'kondan xarid qilishinglar mumkin va boshqa turdagi motobloklarda ham barcha turlardan 7, 15, 9 hamma turdagi motobloklarda bizning do'konimizdan 100% topishinglar mumkin. Xo'p, jatkani to'liqroq ma'lumotini ko'rmoqchilar, bitta bitta like bosib, kanalga obuna tugmasini bosib qo'ysalar, abeddan keyin to'liq videosini qilib aytib o'tgandek, motoblokka ulab ishlash jarayonini ko'rsatib beraman. E'tiborlaringiz uchun rahmat, jonlaringiz sog' bo'lsin.